Assalomu alaykum aziz va muhtaram tele tomoshabinlar. Bugun xalqimiz, ayniqsa adabiyotimiz ixlosmatlari uchun bir ajoyib tarixiy kun desak mubolag'a bo'lmaydi. Boisi muhtaram prezidentimizning joriy yil 25 yanvardagi buyuk shoir va davlat arbobi mashhur shoir Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 540 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarorlariga muvofiq Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetida bugun Zahiriddin Muhammad Bobur Sharq davlatchiligi va madaniyati tarixida tutgan o'rni mavzusida xalqaro anjuman o'tkazildi. Aynan mana shu o'tkazilgan xalqaro anjuman tafsilotlari umuman Boburshunoslik sohasida keyingi amalga oshirilayotgan ishlar Bu borada oldimizda turgan masalalar haqida bugun suhbatlashishni maqsad qilganmiz va mana shu maqsadda bugun studiyamizga bir guruh mutaxassis olimlarimizni taklif etganmiz. Assalomu alaykum. Studiyamizga xush kelibsiz. Vahob aka, mana keyingi yillarga e'tibor bersak, umuman tariximizga bo'lgan munosabat, ayniqsa adabiyotimizga bo'lgan munosabat bir yangi bosqichga ko'tarilyapti-da. Buni Hazrat Alisher Navoiy ijodiga bo'lgan munosabat, Hazrat Zahiriddin Muhammad Bobur ijodiga bo'lgan munosabat misolda aytishimiz mumkin. Birgina biz yuqorida nomini tilga olib o'tgan muhtaram prezidentimizni Zahiriddin Muhammad Bobur tavallining 540 yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarorlarida juda ko'p masalalar, vazifalar belgilangan edi. Mana shu qarorga ko'ra Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetida juda katta bir miqyosida bir xalqaro anjuman o'tkazildi. Mana kecha bugun o'tkazilyapti va poytaxtimiz yana bir nufuzli adabiyot bir anjumaniga mehmonlik qilyapti. Va o'ylaymanki, bu anjuman o'zining nufuzi, ko'lami, u yerda ko'tarilayotgan bir ilmiy masalalari bilan boshqa konferensiyalardan ham alohida ajralib turyapti. O'ylaymanki, bu yil o'zi Bobur yili bo'ldi desak, hech ham xato bo'lmaydi, mubolag'a bo'lmaydi. Bobur asarlarini nashr etilish ko'lami kengaydi. Bobur asarlarini tarjima qilish ko'lami kengaydi. Endi Vahob aka, dastavval mana siz shu vaqtda to'xtaling, o'tkazilgan anjuman va bu anjumanda ko'tarilayotgan masalalar, bu anjumanning bir yangiligi, tafsilotlari haqida to'xtaling, marhamat. O'zbek tili va adabiyoti universitetda o'tkazilgan bugungi Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludining 540 yilligiga bag'ishlangan anjuman boshqa anjumanlarga qaraganda o'zini ilmiy salohiyati keyin jahondagi juda ko'p mamlakatlarning olimlarini yig'ilishi nuqtai nazardan avvalgi yig'ilishlardan ancha yuksak darajada hisoblanadiki, menda juda katta taassurot qoldirdi. Meni haddan tashqari quvontirgan narsa mana bu yerda Boburnomani italyan tiliga tarjima qilingani haqida va o'shani amalga oshirgan noshirni kamtarlik bilan aytgan gaplarni eshitib men behad xursand bo'ldim va bizni O'zbekistonda ayniqsa bu yil Boburshunoslik sohasida shunchalik ko'p narsa paydo bo'ldiki, buni yana ozgina 21 yildan boshlasak ham bo'ladi, chunki 2021 yilda agar sovet davrida Boburni asarlari 65 yilda 3 tomda chiqqan bo'lsa, 3ta kitob bo'lib 21 yilda 6ta kitob oldi, ham arab yozuvida ham kiril yozuvida 6ta yaxshi dizaynlar bilan chop bo'ldi va ilmiy salohiyat nuqtai nazaridan ham aytmoqchi bo'lsak, bilmadim olimlar buni o'ylab ko'rdilarmi, juda katta bunday yangiliklar bor, chunki mana birgina Aruz risolasini olsak, bizda nashr etilgan 1971 yilgi kitobda men o'qib hayron bo'lganman, nima uchun bu yerda 537 vazn kashf qilingani haqida gap bori o'zi yo'q deb hayron bo'lgandim. Marmara universitetdan topilgan yangi qo'lyozmada haqiqatda shu qism bor ekan. Yani shunda aytish mumkinki, demak Saidbek Hasan chop etgan kitob Aruzning 75% ekan, 25% unga qo'shildi. Demak bu 6ta kitobni yutug'i shunday. Endi ikkinchi tomonda men matnshunos bo'lganim uchun endi o'sha 71 yilgi matn bilan 2021 matni solishtirsangiz, bular yerdan osmongacha farq qiladi.
Çünkü 71 yılda Hamid Süleyman rahbarligi masul muharrigida o'sha kitob çıkan. Masalan men o'qib bilasiz aliga qizil bilan belgilayman. Bir necha mingta xatosi bordi. Masalan ko'plar qiziqish mumkin ancha yoshlar matnshunosga qiziquvchilar aytish mumkinki domla eng shu ta'sirchan narsalarni bir misol keltiring gapingizga ishonaylik deb. Tasavvur qiling, o'shanda Navoiyni bayt kelyapti. İstemesen, izlemesen bizni, men o yaram yolun güze izni. Aşık karın, kasoskor aşık sevgilisine popsakıl yaptı. Sen istemesen, izlemesen, ben senin yollarını izlerini uyup taşıyamam. Bizni versemiz de kanıka. İstemesen, izlemesen bizni, men o param yolun güze izni. Karayın mı? Abrat. Kançalık fark var bunda, fidayı, şayda aşığını simasını biz kayıta gavdalandırdık. Buna kadar tüzeltçiler mingden artık. Demek kıyaslaganda avvalgi neşer bilen bu 6'da kitabı neşerini farkını keskin biliş mümkün. Şimdi Abdumajdaki biz prezidentimiz kararını isledik. Bu karar bu işçe kılınıyotken işler var. Bana Bobur nomani tarjima qilish, tabdilni tayyorlash, quni Qoraqalpoq tilidagi tabdillarni tarjimalarini tayyorlash, Bobur ensiklopediyasi. Mana biz ko'ryapmizki, bu Bobur ensiklopediyasining bu ikkinchi nashri. Birinchi nashri stolingizda turibdi. Demak, uchinchi nashri bo'lganda ham o'zbek, rus, ingliz tilida to'ldirilgan nashrlari bir tarjima nashrlarini tayyorlash bo'yicha ham bir bugun ishlar qilinyapti. Va eng muhimi bugün 21. asırda Zahiriddin Muhammad Boburga tegishli barcha ma'lumotlarni internet olamiga, axborot texnologiyalar olamida yashayotgan inson uchun qulaylashtirish ma'nosida mana shu internetdagi bir platformalar yaratish bo'yicha ham qarorda alohida bir bandlar bor-da. Umuman qarorda belgilangan har bir bandning bajarilishi bo'yicha ham bugun o'ylaymanki xalqaro ilmiy konferensiyada ma'lumotlar berildi-da. Mana shular haqida to'xtaling davom etasiz. Bitta narsani xursandchilik bilan aytaman, bir Bobur shunos sifatida muhtaram prezidentimizning bu tarixiy qarori siz to'g'ri aytdingiz. Bu yil Bobur shunoslikni yuqori saviyaga ko'tarilishiga xizmat qildi. Va ana o'sha tarixiy qarorda mana siz bilan biz aytgan ensiklopediya eslatildi, Bobur va Boburiylar bibliografiyasi eslatildi va mana muhtasham külliyat çap kılındı. Şimdi hatasız kitap kem buladı. Lekin bu külliyat cüde çıraylık çap kılınganı hem medeni hayatımızdaki bir kuvançlı vakı. Ve bu yılgı utkızılgan tadbirler, konferansiyalar Milli Üniversitede buldu. Cüde yukarı seviyede. Andijon'da buldu. Cüde yukarı seviyede. Mana Andijon'da bugün nimasi çıktı. Toshkentda bo'lgan konferansiya materiallari ham çıktı. Lekin mana bugün guvoh bo'lganimiz avvalgilardan kam emas, ko'proq bo'ldi. Mana hozir to'g'ri aytdingiz, ham ko'p mamlakatdan qatnashdi. Keyin saviyasi juda yuqori olimlar qatnashdi. Endi bitta narsani quvonch bilan aytish kerak, bu 80 ta maqola bo'lgandan keyin uning ichida mana İtalya'nın katta olimining maqolasi juda salmoqli maqola. Amerikalik bugün ma'ruza qildi ne'matlar bilan biz ingliz tilida uni gaplarini eshitib xursand bo'lib zavqlanib o'tirdi. Keyin bugun avvallari ochiq aytaman, Boburni filologlar o'ziniki qilib olganda faqat Bobur nomini badiiy tomoni she'rlari bo'lardi. Bugungi ilmiy anjumanda men xursand bo'lganim sharq davlatchiligiga va uni madaniyat rivojiga qo'shgan hissasi. Bugun bir olimimiz uni qahramonligini biz tortinamiz Bobur Ali chet elda urush qilgani uchun va ustozimiz aytdiki Zahiriddin Muhammad Boburni jahon andozasi bilan o'lchasak shohlar shohi darajasi deydi. Bir nechta podshohliklari nimasi o'zini tangazda ham As-Sultonul Azam va Xoqonul Mukarram. Bobur shunchalik kamtar odamki bu yuksak unvonni o'zining Bobur nomasida eslatmagan. Lekin tangalaridan
zarb qilingan. U davlatchilikka juda katta hissa qo'shgan. Zahiriddin Muhammad Bobur ensiklopediyani chop qilinishi madaniy hayotimizda katta voqea edi. Ikkinchi nashr ham katta voqea. Lekin unda azgina shoshilinch ishlar qilingani ham rost. Va keyingi 10 yildagi narsalar, keyingi 1-2 yilda bo'lib o'tgan voqealar ham juda ko'p, qamrovi keng. Bu hammasi ensiklopediyada aks etish kerak va mana shu muhtaram prezidentimizning qarorida zamonaviy lug'at to'g'risida gap ketyapti, tabdillar to'g'risida gap ketyapti va elektron platforma ustida ham hozir jiddiy ish ketyapti. Rahmat. Endi Ne'matlar aka, mana siz o'zingiz ishtirok etdingiz. Mana hozir to'plamlarimiz, ajoyib to'plamlar turibdi-da. Bu 100 dan ortiq maqolalar, tezislar kelib tushdi. Amerika, Rossiya, dunyoning eng rivojlangan, bugun boburshunoslik sohalari rivojlangan Angliyalardan mehmonlar keldi. Turkiyadan mana bir necha mehmonlar keldi. Adabiyot nuqtai nazaridan, tilshunoslik nuqtai nazaridan o'rganayotgan tadqiqotchi professorlarimiz kelyapti-da, keldi-da va bular bilan suhbatlashdingiz. Umuman mana shu xalqaro anjuman sizda qanday taassurot qoldirdi, marhamat? Endi ochig'ini aytganda bir 4 yil avval Zokirjon aka bir davrida mandan so'radilar-ki, Ne'matilla, bugun Boburnomani necha tilga tarjima qilindi? Qaysi davlatlarga yetib bordi deb savol berdilar-da, men shunda aytdimki, bugungi kunda bir 20-25 ga borib qoldi dedim. Endi qarangki, u gapimiz haqiqatga yaqinroq ekan, mana shu 23-chi yillik o'zida 3-chi bor bunaqa xalqaro anjumanda ishtirok qilyapman-da va Boburnomani yana o'sha qilingan tarjimalari xususida gap ketyapti. Mana Namanganda to'qimachilik va texnologiya institutida juda katta tadbir bo'ldi. Qozoq olimi ishtirok qildi. U ham qozoq tiliga yangitdan asliyatdan tarjima qildim deb. Professor Islom Jimini. Ta'rif berdi. Bu juda yaqin, yaxshi ta'rif edi. Endi qarang, shu prezidentimizni Bobur Tavalovni 540 yilligi oldidan sal vaqt o'tgandan keyin may oyida Italiyada bir noyob tarjima dunyoga keldi. Buni noyobligiki, bu tarjimani o'sha so'z boshidagi tarjimonni va mutaxassisni bergan ta'rifini qarangki, bundan 500 yil avval bizga g'arib qanchalar nima karomatlar qilganini ochiq-oydin ta'rif bergan. Janoblarning gapi. Juda ham bizni qanaqa tomondan bosib olmoqchi bo'lganligi, bizni moddiy merosimizga qay darajada egalik qilganligini bugun tan olyapti. Va endi so'z boshiga keladigan bo'lsak, prezidentimiz ta'rifi bilan aytganda g'arbda Rim bo'lsa deyaptilar, sharqda Samarqand. Va buni yaqinligini qarangki, Beveridj xonimdan keyingi vakillar, yaqin avlodlar, mana 21-chi asrdagi tarjimonlar ta'rif beryaptiki, Bobur dedi Hindistonda 2-chi Samarqandni barpo qildi dedi. Qoyil qolish kerak deyapti ular. Chunki dedi bu o'sha bobosi Amir Temurni dedi barcha dedi vasiyatlarni boshqalarni amalga oshirdi deb ta'rif beradi. Bu juda katta gap. Endi biz bugungi anjumanda juda ko'p mehmonlar bilan muloqotda bo'lganimda men bir narsaga e'tibor qaratdimki, baribir Yevropadagi qilingan tarjimalar, tajribalar, tekstlardagi tadqiqotlar bizga Shohrajon juda qo'l kelyapti. Nimaga desangiz, o'sha 1871 yildayoq Boburni qomusi yaratilgandi. Albatta. Mana oradan vaqtlar o'tgandan keyin biz ham mana O'zbekistonda shunaqa qomusga ega bo'ldik. Mana 3-chi nashr chop qilinyapti aytilganda. Endi qarang, juda ko'p yevropalik olimlar bizga Bobur lug'atini yaratishni o'rgatdi. O'rgatganda ham o'sha fransuz olimi Pave de Courtelle, Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur, Abulg'ozi Bahodirxon asarlari uchun lug'at tavsiya qildi. Ana biz undan andoza oldik. Mana bugun
mana stolimizning ustida turibdi. Demak, Bobur asarlarini lug'ati ham o'zimizda bir necha nusxada chop qilinyapti. Bu ham bizga bir yangilikni olib kirib kelyapti. Ikkinchisi, mana hozir o'zimizning olimlar juda ko'pchilik Boburnomani qayta chop qilyapti. Uni juda ko'p nusxalari bilan tekstologik tadqiqot olib boryapti. Mana hozir Botir Ali ham shunaqa bir ishga qo'l urgan. Ochig'ini aytgan. Endi qarang, buni aytmoqchi bo'lganimki, bular yevropaliklar Boburnomani tadqiq qilish bilan birga o'sha bergan izohli lug'atlari, ko'rsatkichlari bir ibratli narsa. Chunki mana o'ylab ko'ring, 1826-yilda qilingan birinchi tarjimani ozgina vaqt o'tgandan keyin ikkinchi bir sharhshunos olim to'ldiryapti. To'ldirganda ham ochiqchasiga aytyapti. Men deydi, avvalgi tarjimaga deydi, 4000 dan ortiq so'zga izoh berdim deydi. Qayta to'ldirdim deydi. Mana bu tajriba bugun yana qo'l kelyapti. O'zingiz yaratgan asarlarda ham chiqargan kitoblaringizda ham qo'l kelyapti. Endi mana bugun o'sha Ruxshona chiqdi. Mask juda chiroyli chiqish qildi. Pokistonlik olima, o'sha Panjob universitetining professori juda bir ibratli narsalarni Bobur haqidagi fikrlarni aytdi. Bobur bunyodkorligiga e'tibor qaratdi. Mana biz o'sha Abdumajidov o'tirganda uni aytgan fikrlariga qo'shimcha qilib o'tirdikki, yangiliklarni olib kelyapti ular. Ikkinchisi, rossiyalik mehmon ham juda chiroyli ham o'zbek tilida, ham rus tilida chiqish qilishi butun zalni oyoqqa turg'izdi, Daryan. Endi qarang, mana bugun mana mehmonimiz qatnashyapti Afg'onistondan. Va boshqa 10 dan ortiq dunyo olimlarini qatnashishi men avvalroq bir maqolamda yozgandimki, Bobur bizniki va dunyoniki degandim. Rahmat tom. Mana bugun o'sha Bobur nomi bizni isboti. Isboti bo'ldi. Buni endi nima dedilar? Shavkat Miromonovich Sharq renessansini marvariti deb ta'rif berilyapti. Albatta. Bu juda go'zal gap. Endi Ejimano bo'lsa, avvalroq aytdi, o'zbek prozasining namunasi, yorqin namunasi bo'lgan Boburnoma, bu Boburnoma durriyat deb ta'rif beryapti. Mana bugungi mana shu ta'riflar boshqalar butun dunyo olimlari bizni birlashtirishgan shunga sabab bo'ldi. Rahmat. Siz aytib o'tayotgan o'sha Boburnomaning italyancha tarjimasi va u tarjimaga yozgan yozilgan so'z boshini italiyalik mashhur yozuvchi, tarjimon Franco Cardini janoblari yozgan va u kishining shunday bir ta'rifi borki, Boburiylar sulolasini Rim imperiyasiga qiyoslayapti. Va afsuslanayapti. Mana shunday asardan Italiya xalqi negadir kech xabardor topayotganligidan va italiyaliklar biz deydi boshqa xalqlar madaniyatiga biz boshqacha ko'z bilan qarab kelganmiz deydi domla siz bilan bu haqda ham gaplashgandik ular afsus bilan tilga olyapti mana shunday sharqning buyuk mutafakkirlari bor ekan sharqning buyuk davlat arboblari bor ekan va ularning dunyoga aytar so'zini biz kech anglayapmiz bizni baxtimiz mana shuni bugun bo'lsa-da bugun italiyalik kitobxonlarga taqdim etyapmiz. Degan bir Sezarga teng qo'ygan kabi. Juda-juda bir yuksak bir ta'riflarda aytadida. Endi Tohirjon aka bugun o'tkazilgan xalqaro konferensiyaning mavzusi ham Zahiriddin Muhammad Bobur Sharq davlatchiligi tarixida va madaniyatida tutgan o'rni deyapti. Avvalo davlatchilik tarixida. Domla bugun ma'ruzangizda aytdingiz, shohonshoh, podshoh degan so'zlarni chiroyli ma'nosini keltirdingiz. Xoqon degan so'zlarni eslab o'tdingiz. Turk tilida ishlatiladi. Bobur mirzo, Bobur shu podshoh, shohonshoh edi. Bu o'z davrini endi mana hozir xalqaro konferensiyada ishtirok etganlar u kishining bunyodkorlik sohasidagi o'rni, u kishining fan va madaniyatga qo'shgan hissasi, hamma fanlar sohasidagi u kishining bir tutgan o'rniga e'tibor qaratdi-da. Mana o'zingiz ishtirok etdingiz. Sizda bu konferensiya qanday bir taassurotlar qoldirdi, marhamat. Zahiriddin Muhammad Bobur asli ensiklopedist qomusiy bilim sohibi. Bobur nomi qomusiy asar. Bugungi mana anjumanda bir narsa ko'zga tashlandiki,
Mana biz Boburni qanchalik yaxshi ko'rsak, bir Boburga muhabbat bizni bu yerda birlashtirib o'tiribdi. Bu yerda to'plangan olimlar umrini Boburni ilmiy merosini, adabiy merosini o'rganishga hayotini bag'ishlagan insonlar, fidoi insonlar o'tiribdi bu yerda. Qarangki, bir faxrlanadigan bir hislat, his paydo bo'ldi menda o'sha anjumanda. Masalan, Rushan Iftixor Pokistondan mana ma'ruza qilyapti. Yoki bo'lmasam Moskva universitetidan Diara Jugulevskiy. Ular bilan men alohida suhbatlashdim. Qarangki, mana masalan Rushana o'sha inglizchada ma'ruza qilib aytayapti, Boburni davlatchilik tizimi qanday bo'lganligi. Chaqatoyzolardan u nimalarni oldi? Temuriy malikalarini davlatchilikda tutgan o'rni qanday bo'ldi? Har bir ayolga alohida ta'rif berib o'tdi. Qarang, bizim momoqlarimizni ne kadar chuqur o'rganyapti bular. Bu bizga iftixor bag'ishlaydi. Nimanidir olyapti bular. Va undan keyin mana bu Jugulevskiy Moskva universitetining olimlari Sharq xalqlari muzey xodimlari bilan birgalikda bizdan istisno tariqasida alohida o'zlari Boburning yubileyini o'tkazganligini. Qarang, biz bu yerda yuribmiz, lekin Moskvada Boburning anjumanini o'tkazyapti ular. Bu bizga faxr iftixor tuyg'usini bag'ishlaydi. Endi yana bir narsa mas'uliyat yukladiki, bugungi mana respublikamiz olimlari, Bobur shunoslariga mana prezident farmonida ham Boburnomani zamonaviy tabdilini yaratish masalasi. Bu borada ancha ishlar qilindi, bu oson emas. Chunki Boburnomada arxaik so'zlari bor, arabcha, forscha so'zlari bor, hamma ham tushunavermaydi. Lekin o'sha ilgariga yo'l qo'ygan xatolarni yo'l takrorlamasdan zamonaviy tabdilni yaratish bu asosiy o'rindagi vazifa. Chunki biz yaratib bergan tabdildan xorijiy mutaxassislar olib uni o'zlarining tillariga o'giradilar. Agar biz xato tabdil qiladigan bo'lsak, unda Boburnomani mazmuni buzilib ketadi. Masalan, Boburnomada Bobur aytadiki, Andijon kim deydi, aholisining orasida Husayn Hayli bordi deydi. Buni tabdilda berilganki, aholisini ichida san'atkorlar ko'p deb berilganda. Shuning uchun bu Boburnoma bir kishi tabdil qiladigan ish emas ekan. Bunda tilshunoslar qatnashsin, arab shunoslar, fors shunoslar, geograflar qatnashsin. Chunki Boburnomada berilgan shaharlarning o'rniga geografik koordinati bu geografiyaga oid asarlarda bor. Mana bular bilan mukammal mana o'sha farmonni ijrosini ta'minlagan bo'lamiz. Shuning uchun ham Tohir aka prezident qarorida mana shu masalaga alohida e'tibor qaratilganki, endi yangi lotin yozuvidagi tabdil qilishga ehtiyoj borligi ko'rsatilgan. Buni endi marhamat qilib bugun boburshunoslarimiz oldida turgan navbatdagi bir ilmiy masalalardan va bu bo'yicha ishlar qilinyapti. Mana hozir domla ham e'tibor etdi, ensiklopediyalar, Bobur. Men hozir Botir akani eslab o'tdingiz. Bugun endi Bobur o'sha qarorda Boburnoma asari alohida tilga olingan. Boburnoma asarining shu paytgacha o'zimizda va dunyoda juda ko'plab nashrlar amalga oshirilgan. To'g'rimi yo'q? O'z davrida forscha tarjimalar bugun soni 20 dan oshib ketyapti. O'z davrida qilindi bu ishlar. Lekin o'z davrida qilingan ishlar bugun ham oxiriga yetgan yo'q. Bugun ham bugun to'liq, mukammal va saqlangan holatlarini ham biz mukammal holatda taqdim eta olmayapmiz o'quvchilarga. Botir aka, Boburnomadagi umuman Boburnoma asarining tarjimalari, umuman nashrlar, ilmiy nashrlarni tayyorlash masalasida bugun kun tartibida oldimizda turgan eng muhim masalalar nimalardan iborat? Ikkinchi masala mana siz mana shu nashrni tayyorlashga kirishildi degan bir fikrda aytyapti Ne'matul aka. Bu nashr qanday nashr? Va bu nashrni siz bajarishingizda qaysi nashrlarni asos qilib olyapsiz? Qaysi manbalarni? Mana shular haqida sizdan eshitmoqchi. Boburnomaning mana shu nashrni tayyorlashga nima sababchi bo'ldi? Biroz orqaga qaytsak, Ne'matulla aka bilan G'aybulloh salomning Jahongashda Boburnoma asarida matn ustida qanaqa ishlash, unga qanaqa yondashish masalalari ko'rsatilgan. Lekin mana shu men hozir asosiy tayanch manba sifatida birinchi 2002 yildagi nashrda olganman o'zbek tilidagi. Afsuski bu juda ham sayoz, juda ham xatolari ko'p. Nima uchun sababi? 60 yildagi ilmiy nashrdan ko'chirishda yo o'sha mashinistga qiz ko'p xato qilgan, tekstlar tushib qolgan, gaplar ulanmaydi. Keyin ko'z qo'yaman deb qosh chiqarib qo'ygan joylari bor. Misol keltirib o'tib ketaman. Bobur bir joyda aytadiki, mening o'ng qo'limda deydi 5-6 qari o'tirdi deydi. Qari degani keksa kishilar emas. Aslida bu o'lchov birligi edi. Yoki bo'lmasa endi matn jihatdan qaraydigan bo'lsak, to'g'ri Parso Shamsiyev, Sodiq Mirzayevlar daho sharqshunoslar edi. Lekin xatolar bor. Misol uchun yor dah beh ki nuh degan so'zni ishlatilganda gah yoz dah beh gah nuh deb goh
11 yaxşı, guah 9 deyip. Yani ki okusu sahata keti yaptı. Bu tekst koyup duraylık. Asas ise kelin hegemonanı, tanqidiy matnını asas kılıp olgan bolsam da hegemona deyim yeterliçe hataları bor. Hegemonanı özü bilen hata yazışken ben 10 yıl geri. Tanqidiy matnını sizler kılanmaysalar diye. Ben kıp koydum. Kiyen ben adabiyat sanatta çıkarken makalamı ona cönettim. Öz ayeti cönettim. 150'den ziyat hatası bor. Kelin başka nasırlarda olaylık. Rus dildagi nasır. Nihayette güzel tercüme. Hayır, salih tercüme. Cüddayım. Lekin afsus ki bir tane sen hazır bana şurada eti ötüp geçişim. Caiz topamın. Bana şu insan zayıf bir köz. Başka bu şeyim. Eğer o şey Rusça nasırda kolezi yapıp kararsanız Salih'in ismini topalmaysız. Üçerlik derecede barışken ki Salih'in familiyası kitap adadeden kin paske düşüp durdu. Bu hatanı. Geçirəsizlər, düzeltiş gerek. Vahab aka. Mayli bunu hep koyalık. Şimdi Arap dildeki naşırı var. Arap dilde sanalarını bir etkendi. Onlardaki düzeltişler. Hint dildekisi. Nihayette küçülü yazılgen. Hint dildeki tercüme. Nima üçün? Çünkü bu yerde Hint dilige ay, Hint dildeki bu arınki geografik joy namları, derak namları, usimlikler, ülkeler, hamması nihayette yakışı belgen. İngiliz dildeki tercümeler orası da sözsüz. Annette Beveridge Hanım'ın tercümesi nihayette yukarı duradı. Sebabı Beveridge Hanım Hindistan'da yaşagan, közü bilen körgen, oranı kegen de Uzbekistan'daki joylar şuna kadar anık görsatı koyup ki koyul kalas. Çünkü krallık kütüphanasından faydalanış imkaniyeti iyi bulgen. Şimdi bu kitabı tayarlaş carayanı gekesek 10 yıldan ziyat vakit gitti. 10 yıldan ziyat. 2500'den ziyat olarak düzeltiş ve izahlar verildi. Misal keltirib o'tib ketaman. Misol uchun ismlar haqida gap ketganda Abdulloh ismi 15 tadan ortiq bo'lsa, Muhammad ismi 41 ta. Endi bularni har birini tasniflash kerak. Keling, Xo'ja Kalon haqida ketaylik. Ahron Variy hazratlarining nabirasi haqida ketyapti, o'zining do'sti haqida gap ketyapti. Demak, kontekstdan chiqib olamiz. Har bitta ismga bittadan kartoteka qilinadi. Asosiysi kitap tayyor bo'ldi, nashrdan chiqadi yaqin orada. Yaqin kunlarda mana shunday nashrlar ko'paysin. Umuman ilmda shunday narsa, chunki ilm bizning maqsadimiz boburshunoslik sohasidagi oldimizda turgan eng dolzarb masalalar, yechimini kutayotgan masalalar, nashrlardagi saktaliklarni endi shunday davr keldiki, endi yaxshilash bir davr keldi. Hozir davramizda ijodkorlarimiz bor. O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining a'zolari bor. Afg'onistonlik bir tadqiqotchi olimalarimiz bor. Qolaversa talaba yoshlarimiz bor. Bularga men so'z bermoqchiman. Bular ham bugun xalqaro anjumanda faol ishtirok etdi, kuzatdi. Mana yoshlarimiz hattoki o'sha Turkiyadan kelgan mutaxassislar bilan suhbatlar uyushtirdi. Bulardagi mana shu bugungi o'tkazilgan anjuman haqida taassurotlari. Men ijodkorlardan so'ramoqchiman. O'zi umuman tarixiy shaxslarni xalqqa yoyish, singdirish, targ'ib qilishda adabiyotning kuchi yuksak, alohida o'rniga ega bo'lish kerak. Shuning uchun ham bugun Boburga munosabat bu nima deydi, adabiyotda qanday ekan degan bir menda savollar paydo bo'lyapti. Men marhamat qilib auditoriyaga yuzlanaman. Yana marhamat, so'z sizga. Men O'zbekiston va Qoraqalpog'iston yazıcılar üşmenizin azası bir gey ala bir genime bulamayın. Savalım Vahab Rahman'a. Ustaz, bugün meruzenizde Babur Mirza'nın defin ve kabir nümesine ilim fendeki hatalıklar hakkında gepirdiniz. Şunu bir anıklaştırsanız. Ben bir Türk'üm öz yapmam. Babur nama ve Babur sunaslıktaki Çin ve yolgan verdi. Bu marifat gazetesinde bir sonunda verdim. O şanda bir de makaleydi bu. O şanın mazmunu eti vermek için. Demek Babur Şunuslik'te 1983 yıldan başlayıp Babur öz vasiyetine göre kabulge kumulgen degen fikir hemen kitablarda demek 1983 yıldan başlandı. Hamidullah Hasan Damlan'ı Oğlum Sayyohlar degan kitobidan men ko'rganim. Balki domla ilgaroq ko'rgan bo'lishlari mumkin. Xullas, bu fikr Bobur haqida kim maqola kitob yozgan bo'lsa, hammasi aynan shu gap kelyapti. Lekin haqiqat shundaki, na og'zaki, na yozma ravishda Boburning vasiyati yozilmagan, aytilmagan.
Yani bunu ispatı nimada? Bobur 1530 yıl 26 dekabrda vafat etti. Bu kutulmagan hadise bo'lgani uchun Boburni shohni shoniga yarasha maqbara qurish kerak edi. O'shaning uchun Bobur vujudi buzilmaydigan maxsus moyda 3 oy saqlandi-da, 3 oy davomida Agrada Boburga atalib zo'r hashamatli maqbara qurildi. Balandligi 15 metr, uzunligi 30 metrga yaqin. Ajoyib maqbara va 1531 yılının mart aylarında, demek ki 3 aydan keyin deb hisoblasak agar, shohona tantanalar bilan Bobur o'sha maqbaraga qo'yilgan. Bu haqiqiy Bobur ko'milgan joy. Endi nimaga 1540 yılda Bobur xoki Kobulga ko'chirildi? Bu tarixni dahshatli voqealar bilan bog'liq. Azizlar, Humoyun Mirzo behad donishmand odam edi. Hatto u Ulug'bekka o'xshab astronomiya bilan keng shug'ullangan odam va falokat bosib ertaroq o'lib ketdi. O'lmasdan ilgari, demak 1540 yilda Bobur armiyasida kamolga yetgan Faridxon ismli afg'on yigiti afg'on lashkarlarini qo'lga oladi-da Humoyunga qarshi jang boshlaydi. Bir necha janglar natijasida Humoyun Mirzo undan yengiladi va Eronga qochib ketishga majbur bo'ladi. Endi o'sha davrda shunaqa holat bordiki, podsho yangilansa, eski podshoning amaldorlarini boyligi talanadi, ular jazolanadi. Xullas, istagan nomaqulliklar yangi podshoning amaldori tomonidan qilinadi. Hatto podshoni hokim toptalishi mumkin. Ana shularni yaxshi o'ylagan Bobumbarka ismli Boburning eng so'nggi ikkinchi zavjasi Sherxon Sur, ya'ni o'sha Faridxon Sherxon Sur nom bilan taxtga chiqqan, borib iltimos qiladiki, menga ruxsat bergin, men erimning suyagini Kobulga olib ketay deb. Gap shundaki, Bobumbarka Kobuldagi eng nufuzli qavm Yusuf Zayi qavmining boshlig'i Shoh Mansurning qizi. Endi Sherxon Sur Malikani ko'z oldi, avvalgi bir oddiy navkar. O'shaning uchun u Sherxon Sur Malikani gapini qaytara olmaydi, rozilik beradi. Bobumbarka Boburni xokini, demak, jasadini o'sha maqbaradan chiqarib, avaylab Kobulga olib ketadi va Boburni onasi ko'milgan bog'i Navruziga olib borib Boburni ko'madi va o'sha kundan boshlab keyinchi shu o'sha bog'i Navruzi endi bog'i Bobur deb nomlanadi. Manimcha Afg'onistondan kelgan yetimiz buni yana asosliroq aytib bersa kerak. Endi men bu voqeani aytganimdan keyin, demak, buni yolg'on deb aytdimmi? Endi nima uchun yolg'on dedim? Agar rost bo'lsa, Bobur o'lgan kuni yo bir oy ichida Kobulga ketish kerakmidi? Avval har birimiz o'ylaylik. Musulmonchilikni o'ylang va Boburni aql tamizini o'ylang. O o'zi agrin postat qilgandan keyin, masalan, har kishi haqiqatni bilish uchun Boburning o'rniga o'zini qo'yib ko'rib xulosa qilsin. Mana men borib Kobul Hindistonni oldim, Kobul poytaxtim. Demak, men qayerga ko'milishim kerak? Meni o'g'lim, nevaram, chevaram meni ziyorat qilish kerakmi? Hokimdan xabardor bo'lish kerakmi? Demak, men nima deb vasiyat qilaman? Agrada ko'm deb vasiyat qilaman. Demak, shunga ko'ra yo'lim. Ikkinchi sababi, agar vasiyat to'g'ri bo'lsa, nima uchun 10 yil davomida olib borilmadi? Bobur aqlli odam, nahotki Agradan 2000 km naridagi Kobulga meni borib ko'minglar desa Bobur. Demak, ko'ryapsizki, bu ilmga, haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Bu yolg'on yana bir marta urchildi. 2017 yilda Andijonda Boburga boshlangan xalqaro anjuman bo'ldi. O'shanda Kobuldagi bog'i Boburni mudiri Ahmadshoh Vardak janoblari kelib, o'sha yerda yaxshi ma'ruza qildilar. Ya'ni bog'i Boburni tarixi haqida juda ajoyib ma'ruza qildilar. O'sha Bobur ko'milgandan keyin nimalar qilindi, keyingi yillar nima, yilma-yil shunaqa ajoyib ma'ruza qilib berdilar va o'shandan bitta yolg'on gap ketdiki, u kishi bunday dedilar. Biz falon yili, yil nima
mehmanınız aytadılar, ben inanamam. Baburni qabrining ustiga hashamatli maqbara qurdik. Bobur Mirzoni o'zlari vasiyat qilgan ekanlar. Men osmonni ko'rib yotay deb. Shuning uchun uni tomini yopmadik. Bu gapni ham men yolg'on aytdim. Chunki birinchidan Bobur bunaqa vasiyati yo'q. Ikkinchidan biron aqlli odam bu gapni aytmaydi. Chunki o'ylang, qaysi bir maqbara tomsiz yopilgan? Aytingchi, bormi tarixda? Yo'q. Demak, bitta Kobulda o'sha bor xolos. Bu bilan men Afg'on xalqining bu buyuk obidalarini kamsitmoqchi emasman. Rahmat o'shlar, chunki borib unga qaragan, yodgorlikka qaragan odam rosa qoyil qoladi. Faqat o'sha tomi yo'lga haqida bu yerda gap ketyapti xolos. Demak, bu yerda ikkinchi marta Boburning yolg'on vasiyati haqida gap ketdi. Men o'ylaymanki, endi tinglovchi o'z munosabatini bildirsa. Bunaqa gap umuman yo'q. Sababi Bobur vafot etganidan so'ng agar da uni o'ldi deb e'lon qilishganida edi. Hamma joyda bo'lgani kabi Orayishxon ismli amir aytadiki, bozorlarni talash boshlanadi, yurtda parakandalik boshlanadi. Bobur umr bo'yi butun umrini berib, shariatni ham boshqasi ham ikkinchi darajada borib Bobur uchun mustahkam qudratli davlat tuzish kerak edi. Bobur o'shaning erishgan paytida endi o'lgandan keyin tarqalib ketar edi. Orayishxonning maslahati bilan Bobur darvesh bo'ldi, Humoyun podshoh bo'ldi deb e'lon qildiriladi. Unga hozir maqbara qursa bilasizmi, hali bo'ysinmagan odamlar qancha edi? Boburni taxtga ko'z tikkanlar qancha edi? Birinchi o'rinda Xonzoda begimning eri Maxtixo'ja Tarjon Qozoboqda kitob yozgan. Ikkinchi o'rinda Badiyuzzaman Mirzoning o'g'li Muhammad Zaman Mirza Boburning kuyovi Masuma Sulton begimning eri. Uchinchi o'rinda Sulton Husayn Mirzo Boyqora deb aytasizlar, uning qizlaridan tug'ilgan Shohbek, Ulug'bek degan nabiralari bor edi. Hozir Vahobaka aytib o'tgan Sherxon bilan urush paytida ular sotqinlik bilan u tarafga o'tib ketuvdi. Bu Boburni maqbarasini o'sha paytda tiklash, to'g'ridan to'g'ri ko'rsatib berish, marhamat, mana Bobur o'ldi, talash bu davlatni deb. Bobur hozir siz aytayotgan BB Muboraka qachon chiqib ketdi? Ganga bo'yidagi jangda bo'lishda bo'lgandan keyin xabar yetib kelgandan keyin Gulbadan begim ko'zi bilan ko'rgan narsalarni aytadi, qiyomat qoyim bo'ldi deydi. Et egasini tanimaydi, hamma qochayapti. Boburni o'ligini olib ketish, u yoqda tursin oyog'ini. Jonini saqlash kerak hammasi. Ana shunday bir og'ir paytda hali Humoyun Agraga Dehliga yetib kelishdan ilgariroq. Humoyun paytda poytaxt Dehli edi. Agra o'rtasida anchagina masofa bor, 230 km. 50 martalab borganman. Ustozim mendan ham ko'proq borgan, yashagan yillab. Qanaqa qilib uni olib ketishga vaqt bo'ladi? Qanaqa qilib Sherxon bilan gaplashishga muhlat bo'ladi? Elchilar borib kelib turadi. Sherxon bitta shart qo'yadi. Ket Temuriylar hammang chiqib ket degan shart qo'yadi. Chunki bu nima uchun aytayapman? Men bittalab o'qib tarjima qilganman. Humoyun nomat tarjima qilganman. Ana o'sha paytda BB Muboraka hali u Humoyun kelishdan oldin Lahorda edi. O'lik olishga uning vaqt yo'q. Humoyunning bergan buyruqlari ham bor edi. Endi mayli, buni chalib ketmaylik. Qachon ko'chirilgan aniq emas. 40-yil va 45-yilda orasida to'g'ri bitta faktni domla to'g'ri aytyapti. Bu fakt o'sha haqiqatan Yusuf Zayi afg'onlardan edi, bu suriylardan. Sherxon Shershoh Sur. Faridxon ismi o'sha Bobur paytda sotqinlik qilib ketgan, Bobur ikki marta tilga olgan uni. Bu mahshamatli maqbara qurib qo'ydi, 30 metr, 15 metr. Yo'q, Vahob aka, noto'g'ri. Ko'rmaganmisizmi? Bobur maqbarasini ko'rmaganmisiz? 30 metr chiqmaydi. Hozir o'sha bog' Ram bog' deyiladi. Oram deyilgan, hozir Ram qubog'iga intilar. Vahob aka aytayaptiki, Bobur o'z vasiyatini hech qayerda yozmagan. Vasiyat yolg'onligi haqida gap. Vasiyat yolg'onligi haqida men birinchi gapirganman. To'g'ri aytyapsiz. Bu gap bor. Fikrga siz qo'shilasizmi? Kobul haqida bitta narsa to'g'ri aytilgan, vasiyat yo'q. Xolisa degan so'z ishlatadik. Kobulni xolisa qildim deydi. Ha, domla shuni aytmoqchi edi. Hech birontalari tana qilma. Lekin men domlaning bir fikriga qo'shilmayapman. Hashamatli maqbara qurdi, yeni buncha, bo'yi buncha, buni to'g'ri keldi. Yo'q, ko'rmadingizmi? Rasman ko'rmadingiz. Meni ko'rishim haqida gap ketmayapti. Bu yerda yana bir narsa bor. Tarixga baho berishda tarixiy tamoyil degan tushuncha bor. Masalan aytaylik, bunaqa vasiyat yo farmon, farmoyish agar manba sifatida yo'q bo'ladigan bo'lsa, unda tadqiqotchi o'sha davr qonun qoidalariga asosan vaziyatdan kelib chiqqan holda baho beradi. Bu tarixiylik tamoyili deyiladi. O'shani hozir Botir aka ham aytgan gap to'g'ri bo'ladiki, chunki o'sha davrga borib baho beryapti. Vaholanki uni
Köçürüş hakkı diyen farman yok, köçürmesek hakkı diyen farman yok. Bu hakkı da işkende resmi hüccet yok mu? Onda tarihlilik tamamen asasında tatkik açı baha verildi. O şey devirge baha verildi. Bugünkü gün noktayı nezer denmez. O şey devirge bar baha verilişi en hakkani üslup bulan tarihi tatkik var. Batır alaka, hülasa şu, ilim şundaydı. Siz hem doğru eti yapsız, özünüz hakikatleriniz var. Damlanın hem özünün hakikatleri var da. Şunun için Tahrak eti yaptı ki ilimde tamayül var. O şey tamayüller esasen. Bu şimdi nöbetteki tatkikatlarda talep kıladı. Ben yakında bana Afganistanlık mutakaslarımız, tatkikatçılarımız oturttum. Ben bunlardan sormak için ben yakında Baburşun'a sağlam Halim Yarkın tamamından Baburi Hat doğrusu da bir risale çıktı. Biz şu gün geçe eğitip geliyemiz ki 1960 yıllarda bu risalaga alımlarımız itibar bere başlayan. Baburi Hat yaratıptı. O hat kayırda saklanı yaptı manbaları. Onun alifbası kanday bugün, bu hatta kanday asarlar köçürülgen iken degen kızıkış 1960 yıllardan başlayıp ilmi muhakemeye kirtilgen. Sabahat Azim Canova'nın 1964 yılda Sentra Azia mı degen jurnalda adaşmasam makalalar, birinci makalalar çıkan. Sabahat Azim Canova geçe bugün 1962 yılda Ahmet Mani'nin Fazıl Nişapur'u damlan adaşma etken bilsem, makalalar çıkan. Ve Halim Yarkın eti yaptı ki, şu gün geçe biz iki de manbağını hazır islab ettik. Kur'an-ı Kerim'de köçülgen ve maşgatta saklan etkenliğine itemiz. İkinci manba, acayibu tabakat asarı da alifba tartıbı kalitte berilgen. Şimdi bana bu, bugünkü halkara ancımanda, şu bu içim makalanı görüp olayım ben de. Halı Bu işim muhakemeler var eken. Anıklı. Tatkikatlar her hal eken. Batır eleke, her hal eken. Biz hazır maşgatta saklanıyorken Kur'an-ı Kerim'de bari bir hatta yazılgenliğin eytemizde alımda. Bir grup alımlar tan oladı. Bir grup alımlar yok deydi, bunu acayip tabakattakisi doğru deydi. Çünkü ikide manbanın alifba bilgileri birbirine maskemeydi. Ne dedi bakçıman? Bugünkü halkara encüman. Mana shunday boburshunoslikdagi oldimizda turgan eng muhim masalalarni yechimiga qaratilgan mana shunday ilmiy, yaxshi ma'noda ilmiy tortishuvlar ham bor. Endi afg'onistonlik mutaxassisimiz, tadqiqotchimiz marhamat sizga so'z. Xursandman bugun olimlaringiz bilan qatorda o'ltiribman. Shu uchun Hazrati Zahiriddin Muhammad Bobur eng ko'proq hayotini qadamlar urib Kabul degan muqaddas yurtga qadam urgan yurtdan salomlar har birlariga chin ko'ngil bilan so'ylayman. Xursandman ki bugun mana bu mavzuda ustida to'xtalamiz. Albattaki o'shanday bahsni ustiga suhbatlarni eshitdim. Bugun men o'ylaymanki Zahiriddin Muhammad Boburni ruhi juda toza bo'ladi. Aziz farzandlari ularni haqida bahs qiladi. Ayniqsa bugungi anjumanda bo'lgan bahslar haqiqatan o'sha eshitgidek, o'qigadek mavzular bo'lib o'tdi. Bu hammamiz uchun quvonchlik. Ayniqsa Afg'oniston turklari uchun, chunki har bir millat ko'p narsalardan keyinroq qolmoqchi bo'lsa, har bir nuqtasi unga aziz va muhtaram bo'ladi. Bu uchun men ham bugungi konferansda ko'rganga o'shanday turli mamlakatdan kelgan olimlar bilan uchrashdim. Ayniqsa Afg'oniston xalqiday bo'lib yashab keladigan Tabrizlik olim bilan uchrashdim. U ham Farhod Rahim degan mana shu haqlarda ishlagan ekan ko'p narsalarni o'rganganimga o'shanday Pokistonki olimini aytib o'tdilar, eslab o'tdim. Eslab o'tdilar, ularni ko'rdim va ma'ruzalarini eshitdim. Endi men o'zim ham bunga qatnashganimga, garchi bu yerda doktorant nima bo'lganimga bitta mavzu Zahiriddin Muhammad Boburni Kobuldagi bog'i haqida bitta maqola yozgan edim. Bunda yozishga ham sabablar bor. Nima uchun yozdim? Albattaki Zahiriddin Muhammad Bobur o'shanday 9 yilini bu Andijon va Baxlarga o'tkazgan bo'lsa, 22 yil hayotini Kobulda o'tkazadi, 4 yil hayotini borib Hindda o'tkazadi. Hammasini yig'ib kelmoqchi bo'lsak, o'sha 12 yoshga sholi kechtgan bilan buni biz 49 ga yetib boramiz. Shuning uchun agar biron joyga xato qilmoqchi bo'lsam uzr tilayman ustozlarimizdan. Shu uchun Zahiriddin Muhammad Bobur biron ko'proq manbalarga garchi o'zi ham bir joyga eslagan Bobur nomada bo'lsa o'tishini
Agar olimlar qochib o'tdi demoqchi bo'lsa, meni ko'nglim yomonroq deydi, aynan boshqalarga bo'ladi. Buning uchun turkiy xalqlar, turkiy davlatlarni o'shandayki Movarovun nahar bo'lganga Xuroson ham asosiy yurti bo'lgan. Zahiriddin Muhammad Bobur 1504-yilga borib Kobulni olgan paytida bilasizlarki, birinchi marta Qunduz bilan o'tishi bilan Panjshir deb Bobur nomiga eshitdi. Garchi hozir bizda Panjshir deymiz, ishlatadilar. Shuncha o'rga ko'proq bosmachilar ola degan insonlar bo'lganga ko'p bir xavfli ertalab o'tdi degan bir gap bor o'zi. Yodavar bo'ladiki, ustodlarimiz bor Bobur nomida borib qonsiz Kobulni olishiga ham sabab bor. Birontalayda borib Kobulni bosib oldi yo'q. Zahiriddin Muhammad Bobur bosmachi bo'lmagan. Zahiriddin Muhammad Bobur yurtsevar, xalqsevar, millatga xizmat qiladigan odam. Qabrini omillaytilib o'rdan olib kelishni bog'i Navruzga dedilar. Garchi men haqiqat bo'lishi kerak albatta Domlaning gaplari, chunki Kobulda Zahiriddin Muhammad Bobur bitta ikkita bog' emas. Bir manbaga 11 ta bog'ni men nima ko'rdim? U Nangarxorda yo biz hamisha bahor deymiz. Va u Jallobodda ham ikkita bog'i, bog'i Vafo va bog'i Safosi bor. Qandahordagi Qandahorda va Chilzina bilan bog'i Qandahor degani bor. Bunday gapki, shu bog'i Zahiriddin Muhammad Bobur hozirda ko'milgan, undan oldin Arg'avol qabriston bo'lgan, keyin Arg'avollar bog'i bo'lgan deb ko'rdim. Olimlarimizning fikrini eshitamiz. Arg'avollar bog'ini keyin Zahiriddin Muhammad Bobur paytiga bu ariqchalar qozilib tuzatilgan. Hatto bir Amini degan Afg'onistonlik olim maqolasini o'qib chiqqanimda o'rga u aytadiki, shuni qadamgoy Hazrat Rasul deb qo'yilgan edi mana shu Zahiriddin Muhammad Bobur bog'i. Keyin Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlarining jasadi kelib Kobulga o'rga qo'yilgandan keyin bu Bobur bog'i deb atalgan. Hozir shu bog' qancha chiroyli desangizlar, o'shuncha chiroyli o'sha bog' asralib turganiga shu gun bir video qo'ydilar. Shu 2 kun oldin olgan videosi dekorga asrarda bu yoki o'zbeklar emas, balki Afg'onistonning boshqa xalqlari uchun ham juda sevimli va hurmatga sazovor Zahiriddin Muhammad Bobur bo'lgan va ularni ruhlari shod bo'lsin. Rahmat. Ko'rayapsiz, bugun o'tkazilgan xalqaro ilmiy anjuman mana shuncha olimlarni, mana shuncha jamoatchilikni bir joyga yig'ib ilmiy bahs qilishga bugun sabab bo'lyapti. Bu albatta mana bunday xalqaro konferensiyalar o'ylaymizki, Boburshunoslik sohasidagi keyingi tadqiqot ishlarining yana ham mukammal bo'lishiga asosiy bir o'rin ahamiyat kasb etadi desak xato bo'lmaydi, to'g'rimi domla? Mana shuncha masalalar hali yutuqlarda aytdik. Prezidentimiz qarorida juda ko'p masalalar bor edi, vazifalar belgilangan, bu ishlar qilinyapti, kitoblar chiqyapti. Ensiklopediyaning 3-chi rus, ingliz tildagi nashrlar chiqyapti. Bobur lug'atini aytdik. Elektron platformalar haqida bugun gaplashyapmiz. Bular bo'layapti. Boburnomaning mana ilmiy nashrlariga bu ishlar ko'paysin deymiz. Har kim qilsa, kitoblar ko'paysa va shunda ilm tarozisi sekin-sekin rivojlanadi va eng mukammali saralanib chiqaveradi. Men o'ylaymanki, bugungi o'tkazilgan anjuman va shu anjuman munosabati bilan bugun tashkil etilayotgan ko'rsatuv va ko'rsatuvda aytilayotgan fikrlar o'ylaymizki, keyingi tadqiqot ishlarida, keyingi bir boburshunoslikdagi ishlarda kattadan katta bir manba sifatida, asos sifatida xizmat qiladi. Agar ko'rsatuvimiz so'ngida kimdadir qandaydir xulosaviy fikrlar, takliflar, tavsiyalar bo'lsa, marhamat. Hozir shuna bir fikr kelyapti. Endi umuman azaldan bor. Shu paytgacha Bobur hamisha bizda lirik shoir va muarrix sifatida o'rganib kelyapti. Chet elda esa davlat asoschisi sifatida. Boburga hozir ko'proq uni tarixiga e'tibor berish kerak. Nima uchun Boburning Boburiylar tarixi, davlat tarixi chet elda ko'proq o'rganiladi? 354 yil yashagan davlat. Bu kichkina muddat emas. Hindistonda bironta hukmronlik qilgan sulola bu davrga yetmagan. 100 yil, 150 yil, 180, 90, 30. Bugungi kunda Boburiylar tarixi bizda bor yo'g'i mana shu 30 yil ichida 3 ta kitob yozilgan xolos. Ularning ikkitasi dastlabkisi juda ham kichkina, oxirgisi esa ko'proq adabiyotga berilib ketilgan, ko'proq Bobur tarixiga e'tibor bersak, Boburga tarixiy shaxs sifatida qarash kerak. Men taklifim shu. Rahmat. Rahmat. Muhabbat aka, marhamat. Bugungi suhbatimizda biz ko'proq
açgör kerak bo'lgan ayrim narsalarni men eslatmoqchiman. Hozirgi o'tgan yil, bu yil qo'lga kiritgan Bobur shunoslikdagi yutuqlarni ozgina aytib o'tkim keladi. Buning sababi yaxshi zahmatkash sharshunosimiz Shokir Xo'ja Rustam Xo'jayev, Zahiriddin Muhammad Bobur haqidagi jahon ensiklopediyalari matbuotidagi kitoblardagi maqolalarni, demak, O'zbekiston, Rossiya, Hindiston, Turkmaniston, Tojikiston, xullas Pokiston kabi mamlakatlarni olimlarini ensiklopediyalardan, tarixiy asarlardan maqolalarni to'plab 5 jildda kitob qilib topshirdi. Buni 1-chi jildda kuni kecha chiqardi. Juda katta jildlar va bu Bobur shunoslikda juda katta yutuq bo'lib hisoblanadi. Nega? U shunaqa ajoyib tuzilganki, masalan, agro haqida ma'lumot bersa, shu agro haqida falon ensiklopediya nima dedi, keyin navbatdagi yilda nima bo'ldi, boshqa ensiklopediya nima dedi, mana shuna qilib shunaqa bir narsa hosil bo'lganki, Bobur shunoslikni bu yerda go'yo ilmdagi tarixi berilganda bo'lganda shu ajoyib kitob, demak, bu yil nashr bo'lyapti. Mana davlatimiz u kishining xizmatlarini taqdirladi. Shuni aytgim keldi. Maxsus ordenlar bilan prezidentimiz taqdirladi. Bundan tashqari yana Boburni hikmatlarini men to'plagandim. Mashhur tarjimonimiz Mirzali Akbarov nemislarga tarjima qildi Bobur aforizmlari degan kitobni. Uyushmani nashriyoti bosib chiqdi. Bu kitob ham O'zbekistonda ham haliga nimada Germaniyada tarqatildi. Ikkita xalqning nimasi uchun juda yaxshi ish bo'ldi. Bundan tashqari yana mana domla ko'rsatdilar. Bobur asarlar tilini, lug'atini bunday katta holda paydo bo'lishi qonuniy albatta, chunki birinchi marta Xosiyat Nazarov chiqargan, undan keyin Fatida Insof domla chiqardilar. Bu hajmlar o'z ko'rinib turibdiki, demak, Bobur asarlarining lug'atini yaratilgani bizning ilmimizda juda katta gap. Bunday kitoblarni men juda ko'pini ko'rdim. Shu ma'noda aytamanki, demak, Bobur shunoslik keyin ilmiy asarlarga maqolalarni va mualliflarni ko'pligini ko'rib o'yladimki, shu Bobur shunoslarni hatto armiyasi favorasi paydo bo'lyapti. Bu meni Bobur shunos sifatida juda quvontiryapti. Men o'ylaymanki, shu narsalar bilan xulosa qilsak balki yomon bo'lmas. Rahmat, rahmat. Endi Abdumajid aka haqiqatan ham keyingi yillarda umuman Bobur shunoslik sohasidagi tadqiqotlarni bittagina o'sha 5 tomlikka yig'ilganini aytayapsiz. Dunyoda shunday ma'lumotlar bor. Bugun Bobur haqida, Boburiylar haqida yozilgan katta kichik asarlarni yig'saysiz, ular soni bir necha 10 mingga yetadi. Hali yig'ilmaganlari qancha? Dunyoda har kuni, har soatda bizning tariximiz, bizning buyuklarimiz haqida maqolalar, tadqiqotlar amalga oshirilyapti. Bugun birgina Hazrat Zahiriddin Muhammad Bobur faoliyatiga, hayoti va ijodiga bag'ishlangan yuzlab dissertatsiyalarni men bilaman. Bugun ham qilinyapti va bizni quvontiradigan jihat mana bugun xalqaro konferensiyada ham ko'rdikki, ularning safi yana kengayib boryapti. Yoshlar kirib kelyaptiki, yangi Bobur shunoslar dunyoga o'z davrida o'z so'zini ilm ma'rifat nuqtai nazardan o'z so'zini aytgan bu tarixiy shaxs haqidagi hali ko'p suhbatlarimizni biz davom ettiramiz. O'sha suhbatimizni ham siz aytib o'tdingiz boshlab, masalan, bugungi konferensiya juda ham yaxshi tashkil etilgan. Mana shu tashkiliy tomonidan sinxron tarjimalari bor. Butun dunyo tillarida bo'lyapti. Kam onlayn ham bir ko'rdik, bir dunyoning bir chetida bugun olimlarimiz bizga nima qildi. Keyin o'sha bitta hujjatli film tayyorlangan 10 ta faktda, mana shu Hazrat Bobur to'g'risida 10 ta fakt, Bobur shoir, Bobur tarixchi, Bobur sarkarda, masalan, Bobur xattot, Bobur nima shu oxirgi 10-chi fakt hammamizga yoqdi. Biz Boburning avlodlarimiz bu bitta fakt dedida.
juda katta taassurot oldik. Men hozir aytmoqchi bo'lgan gapim, ilmiy o'rganyapmiz. Olimlarimiz va boshqa tomon borki, mana yozuvchi adiblarimizning oldida badiiy asarlar bilan Boburning hayotini xalqimizga ko'rsatish. Mana ham ko'proq singdirish. Mana shu ming bor tasanno shu ustoz adibimiz Pirimqul Qodirovning Yulduzli tunlar romani orqali kirib bordi. Biz xalqimizga eng yaxshi bir nimada o'rganish uchun o'sha video filmi yaratildi. O'shani qaytadan qo'yish kerak. Biz xalqimiz juda ham sevadi. Pirimqul Qodirovning o'sha 300 yildan ziyod mana shu Hindistondagi bir sulolalarining davomchisi, yana shu avlodlar davoni kitobi, Humoyun va Akbar romanlari, ana shularni xalqimiz sevib o'qiydi. Boburni biz demak butun dunyoga yana bir qirralarini ochmoqchi bo'lsak, Bobur Mirzo haqida yana badiiy filmlar ma tashkil qilishimiz mumkin. Mana hozir adiblarimiz to'g'rida shunday o'z hukumatimiz ham adabiy islohotlar degan narsaga juda katta e'tibor beryapti. Shu badiiy tomondan ham mana shu buyuk shaxslarimizni to'g'risida asarlar, romanlar va filmlar yaratilyapti. Men o'ylaymanki, bundan keyin ham hali ham adabiyotchilarimiz, ham olimlarimiz davom ettiramiz. Prezidentimizning tarixiy qarorlarida ham bor. Hozir Zahiriddin Muhammad Bobur to'g'risida onu Movarounnahr ve Farg'onadagi hayot to'g'risida 10 seriyadan ortiqroq film tugallanish arafasida bu sohada katta ish ketyapti. Endi bugungi meni quvontirgan narsa o'sha jahon olimlari Zahiriddin Muhammad Boburning qahramonligini xursand bo'lib, xuddi o'zini odamini taqdim qilgandek nima qilishdi bu biz uchun katta yangilik va bu qirralarni ham o'rganishimiz kerak. Rahmat. Xalqaro anjumanlar bilasizmi, nima uchun o'tkaziladi? Mana shunday ilmiy bahslarga kelish uchun, mana shunday ilmda muammolarni olimlar yuzma-yuz bahsga qilishib, bir to'xtamga kelish uchun mana shunday ilmiy xalqaro anjumanlar o'tkaziladi. Men o'ylaymanki, bugungi o'tkazilgan xalqaro anjumanlar o'z oldiga qo'ygan maqsadga erishgan. Nafaqat mamlakatimiz boburshunos olimlarini, butun dunyo olimlarini bir joyga, bir nuqtaga tutashtirgan va o'ziga tegishli bir xulosalarga kelishga asos bo'lgan desak bo'ladi. Sizlarga bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganligingiz va bildirgan fikr-mulohazalaringiz uchun katta rahmat. O'ylaymizki, bu hali Zahiriddin Muhammad Bobur haqidagi ko'rsatuvlarimizning oxirgisi emas. Hali bunday suhbatlarimizni ko'p davom ettiramiz. Anjumanlarimizni, ma'rifiy suhbatlarimizni hali davom bor. O'zbekiston tarixi telekanalida biz tariximizni yoritishda davom ettiramiz. Yana bir bor bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etganligingiz uchun sizga rahmat va eng muhimi kelgusida Zahiriddin Muhammad Bobur ijodini o'rganish, tadqiq qilish, asarlarini nashr qilish, tayyorlash va eng muhimi targ'ib qilish borasidagi ishlaringizda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni kuzatib boring, tariximizga aslo befarq bo'lmang. Xayr, omon bo'ling.